Bor ekan. Ketdi уже bitta. Hop, endi mana yana bitta. Ikkita bo'ldi. Voye, o'g'li chiqdi. Ana! Ya, bu nimada? Ya, snayperda ekan. Snayperdan shuncha yaqindan chiqishi anaqa ekan. Bo'ldi, ketdi. Nechta o'q bo'lsa ham. Bo'ldi, hechcha turdim o'zi. Do'stlar, hozir ana uni ham ot. Ha, o'tal ekan. Ya, ana yerdan otdi. Hop, do'stlar. Ya, bo'ldi, bo'ldi, aniqa. Cho'zar, mana o'l, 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 ikkoving o'l. Ha, bo'ldi. Ikkovsi o'ldi, do'stlar. Xo'p. Kelishor, kelishor, kelishor. Kel, ya. Yana snayper bo'lmay. O'l. Shu snayperlarga yo'q, ikkita o'ravaldi bu. What the? Shatta tirilmay, iltimos, tirilmay. Mana, voy, jonni tirilib qolyapti bu. Yaramas, iflos. Ana o'ldir, ya, yana ana miltiq o'ldirib yuborishim kerak bir amallab. Qayerda? Qayerda? Ya, o'lib ketdi, yaxshi. O'ldirdik. San tepaga chiqma. Yaxshi ketyapti hozir, do'stlar, jang. Va o'ldirib ketdi. O'ldirib ketdi, do'stlar. Ikki martalab qaytardi. Ya, qayerdan otyapti bular? Muncha tez kelyapsanlar, ya, yaramas. Mana, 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 mana. Ochga urguraman, ochga urguraman, urgurdim. Faqat ochga urgur. Ya, yaramas. Jiddiy, jiddiy bo'lamiz, jiddiy bo'lamiz, jiddiy bo'lamiz. Kelishor endi. Ha, endi qo'rqib qoldingizmi, брачка? Ya, qo'rqib qolmabdi. Voy, shu o'lganda ham zaryadka shu o'q tugaganda keladi bu xotinchalar. Ya, tepadan ekan. Yaramas, to'g'ridan borsam bo'lar ekan. Bo'ldi, ketdi. Men mana bunaqasi boraman. Ya, oning ekranda ko'rinib qoldi. Yaramas, ko'rinmaganda o'lib qolardim. Вот. Ah,